rahmat. Keling. Bir hafta oldin ishga borib kelganda hammasi yaxshi edi. Olib bormagan doktorimiz qolmadi. Doktorlar bolang ruhiy kasal deyishdi. Bolam jin emas. O'zim gaplashaman. Kitob o'qishni yaxshi ko'rar ekansiz. Men psixologman. Balki sizga yordamim kerakdir. Yordam deysizmi? Odamlarga yordam beradigan zamon o'tdi. Ayollar ayolligini, erkaklar erkakligini qiladigan zamon keldi. Mehr, oqibat. Yaqin kunlarda hayotingizda qanaqa muammo bo'ldi? Yoki sizni kimdir tashlab ketdimi? Balki shu haqida gaplasharmiz. Alloh deydi, qalbida yolg'on. Allohning nomi bilan yolg'on gapiradi odamlar. Sizga bunaqa qattiq travma bergan erkak kishimi yoki ayol? Ayoli erkak internetda o'zini sharmanda qilish bilan ovora. Ayollar o'z qadrini bilmay qo'ydi. Ajrashish moda, to'y PR. Hammani yuzi kuladi. Lekin qalbi kulmaydi. Balki atrofingizdagi odamlarni o'zgartirish kerakdir. Yoki o'zingizni. Qani biz o'zbekligimiz? Mehr, oqibat, inson qadri. Aytingchi, odamlar yana qachondir odam bo'ladimi? Ahvoli qanaqa? Gaplashdingizmi? Qizingiz chin emas.